Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsizlar. O'rtalar, arzon savdo kanalida eng arzon tovarlarni Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan hozir mana Furqatjon joylaridan tanishtiramiz. Bu joyimiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Mumtoz bozorini, xullas, Obov bozorini orqa tomonida bir 3-chi yil 4-chi, XB bozor dedi. 3-chi yil 4-chi qatorida. Nomerlarni ekranga qo'yamiz. Bemalol zakazni bera olasiz. Eng arzon futbol kelar yuki xonimizda. Undan tashqari mana shortlardan bor ekan hozir. Xo'sh, bo'lmasam qaranglar. Hozir kichkina video qilamiz. Shu narxlarni endi tanishtiramiz, chunki shortiklarni hali to'lig'ini chiqarganimiz yo'q deydi. Mana endi shorti bo'ladi deydi. Triko oladiganlarga ham bor. Trikolarda o'rtacha narxi, eng arzon narxini, eng qimmat narxini aytib ketaveramiz. Shortiklarni ham xuddi shunda eng arzon futbolkalarni ko'rsatamiz. Nomerlarni qo'yamiz. Zakaz berasizlar 12 viloyatga dastavka bor. Yo'l kirasini albatta arzimagan pulga to'lab turib, ukamizdan birinchi qo'l o'zlaringiz olishlaringiz mumkin. Savdoni boshlaylar xullas, arzon savdo kanalida faqat arzon tovarlar. Furqatjon, masalan, mana shu futbolkada juda chiroyli turibdi. Bu yil orasi ko'payibdi-da, va? Trendga. Ha, shular hammasi. Nech puldan? Lacoste materiali. 52-56. Tikilishi ham zo'r, sifati yaxshi, xudo xolasa. Nech puldan bilarmiz? Bilamiz 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan rangini tanlab olish o'radi. Mana shuncha rang. 20 ming. Obunachilarga shatta sotib turyapsiz, 21 ming sotyapsiz. Shatta 21 dan sotishyapti. Obunachilarim uchun 20 ming so'mdan olib olasizlar. Xo'sh, tepadagilarimiz. Lapshalar. Aha. Ularimiz 15 ming, 14 ming ham beryapmiz. 15 ming sotyapsiz, 14 ming ham obunachilar uchun gazini bosilaverar. O'rtalar zakaz bor berasizlar. Kelib olgandan ko'ra zakaz bersalaring albatta arzon olasizlar. Dilos yo'l kirasi ham arzonginaga tushadi. O'zlari shattaga misol chiqarib bergan xizmatlarga pul olishmaydi, zakazni berasiz, chunki o'zlarining tovarlari. Maza qilib ishlaydi. Furqatjon, menularimiz setkalandi. Rasa ko'pagan rangi. Kombinatsiya ekan. To'n emas, kombinatsiya modellarda bularimiz. 11 ming so'm. 11 ming so'mdan tanlab olish bo'ladi ranglardan. Bir pachkada 3 taligi. O'zi 12 ming so'm. 12 ming so'mdan. Sizlarga hozirgi aytib turgan narxlarimiz 1000 so'm, 1000 so'm shatta sotilib turgan 1000 so'm, 1000 so'm narxda tushirib aytilyapti. Sababi o'tirgan uylaringda yengilgina zakaz berishlaring uchun. Plus yo'l kirasi ham arzon bora. Hech nimasi yo'q. Mana naqa odnotonniklari. Aha. 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. 10 ming so'm. Bo'ldi. 10 ming so'mga 11 ming so'm bemalol foydalanamiz. 10 ming. 10 ming material. Lapsha. Hadraskovi 10 ming so'm deyishdi hozir. Obunachilarimiz uchun nech pul deyishar ekan hozir? Obunachilarimizga 9 ming so'm. 9 ming so'mdan pachkaga bosaverasizlar. Hozir 10 ming. 500 emas, 9 ming. Haliga hozir rasa chiqyapti ular, mashina pulchlar. Unisi ham emas, bunisi ham emas, birinchisi ham emas. 9 ming so'mdan tanlab olish ko'rtaqlar. Hali kamiga tik qilyotmaydi. Kattalardiki, Furqatjon. Bularimiz 21 ming, 20 ming qilib beramiz. 20 ming so'mdan qilib berishar ekan, 21 ming so'm shatta sotiladi. Shatta sotilib turgan narxdan o'sha aytganimizdek 500 so'm, 1000 so'm. Agar abiyomiz misol 200 ta, 300 ta olsa, yana ozoz o'tib beriladi. Kilos yana o'tiladi. Bu hozir pachka narxi. Olaras. Antipa deganimiz yangi ekan-a ular? Ha, bu silliq materiali, palasali. Bularimiz 15 ming so'm. 15 ming so'mdan-a ular? Aha. 14 mingdan qilib beramiz. 14 mingdan qilib beriladi. Bo'ldi. Xo'sh, mana tepa degan endi mana ularimiz qoldi, lapsha shular. Qo'ydim. Bularimiz o'sha 10 ming. 10 ming so'mdan 9 mingdan qilib beriladi. Patraskovi. Bo'ldi. Antipa degan nimalarimiz? Shortilarimiz, ranglilar buni ko'k palasaligi ham bor, hozir ochilmayapti. Aha. Bularimiz 15 ming so'm. 15 ming so'mdan tepasi. Bunisicha Adidas. Bularimiz 13 ming so'm. 13 ming so'mdan. Lekin bu yerda o'sha ming so'm farqi bilan sotilyapti. Kelishtirib beriladi. Kelishtirib beriladi. Trikolarimiz 52, 54 yillik. Trikolar nechi bilan nechi pulga? Ha, bir aytaman, kiyadiganlar bor, balki yuqqayu. 17 mingdan 21 minggacha bu. 17 ming so'mdan 21 ming so'mgacha bemalol zakazni bera olasizlar. Nomerlar ekranda bo'ladi, mana trikolar ko'ryapsizlar. Faqat foydalanish uchun o'rtoqlar. Olib foydalanib maza qilib savdo qilinglar. Mana gentlemanlar shortilarichi. Bularimiz Vietnamniki. Vietnamnikimi bu? Vietnam shortilar. Ha, so'r. Bu o'zimizda chiqarganmi yo yaqindan olib kelingan? Vietnamdan kelgan. Vietnamdan kelgan. Zakaz asosida. Ha. Bo'ldi, tushunarli. Ish setkalaring. 36 ming so'mdan mana shu karotkilar. Bunisi uchun tepadagilar 38 ming palma. Tepadagilar 38 ming so'mdan Vietnamdagi ekan, zakazni bera olasizlar. Damagani, borishganda, cho'milgani, boshqaga yaxshi. Tepa gapdaligi ko'ynagidan kiyib olinsa palma. Mana bo'lsin. Bo'laradi. Zo'r.
Xullas o'rtoqlar aytdi-orasizlar, zakazlar berarasizlar, hamma biladiki dastavka bor, razmerlar, narxini aytdik. I, anonimimiz Podrazkovoy dedingizlar, o'shani aytib ketaylik, 9 ming so'mlik edi. 46-48-50, o'shalarni Podrazkovoy deyishdi. Podrazkovoydan boshlab yosh katta akalarimizgacha bor. Yosh to'la-to'la akalarimizga zakaz berarasizlar. Xullas shu. Nomeringizni 91-140-70-09. Bo'ldi. Mana shu nomer aloqada chiqarasizlar, ekran qirg'og'ida turibdi. Eng zo'r, eng sifatli, eng arzon tovarlar Arzon savdo Qo'qon kanalidan, Furqatjon akamizdan zakazni berasizlar. Rahmat, Furqatjon, sog' bo'lasiz. Ha.